Assalomu alaykum. Kutubxona bu ko'plab odamlarni birlashtirgan, qimmatbaho ma'lumotlar saqlanadigan hayotiy ambordir. Kitobxon yoshlar esa yurt kelajagi. Shunday ekan, biz yoshlarni kitobga oshno etmoqimiz va ularni ma'naviyati yuksak farzandlar etib tarbiyalamoqimiz, kitob bilim manbai ekanligini uqtirib, ma'naviy yuksalishda o'z hissamizni qo'shmoqimiz lozim. Shunday kitoblarni axtaringki, ularning mutolaasi faylasuflar suhbatiga teng bo'lsin. Shunday asarlar borki, inson tabiatida, uning ruhiyatida o'z o'rnini, o'z mohiyatini anglashga yordam beradi. Har bir asarning o'z o'rni bor. Asarning boqiyligi esa ijodkorning dunyoqarashi, uning mahorati va asarning hayotiyligiga bog'liq. Bugun men sizlarga O'zbekiston xalq shoiri, O'zbek she'riyatining yorqin vakili Iqbol Mirzo va uning hayoti, ijodi haqida gapirib bersam. U 1967-yil 1-mayda So'lim vodiy Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Qo'shtegirmon qishlog'ida ziyolilar oilasida tavallud topdi. 1984-yil O'rta ta'lim maktabini bitirib, shu yili Farg'ona davlat universiteti O'zbek tili va adabiyot fakultetiga o'qishga kirdi. Uning ilk she'riy to'plamlari 1980-yil poytaxt matbuot sahifalarida chop etila boshladi. Bugun men sizlarga Iqbol Mirzoning o'zbek romanchiligidagi ilk asari Bonu haqida so'zlab bersam. Kitobxonlar orasida ommalashgan ushbu asar qayta-qayta nashr etilmoqda. Bu asar hayotiy voqealikka asoslangan bo'lib, Buxoroning chekka bir qishlog'ida muallimalik qilgan Bonu ismli qiz va uning keyinchalik hayotida kechirgan qiyinchiliklari, fojiali damlari haqida so'z boradi. Tanangda og'riq his etsang, demakki sen tirik jonsan. O'zgalar dardini his etsang, demakki insonsan, insonsan. Ushbu roman shu yaqin kunlar bozor iqtisodi, globallashuv davri hayoti va hayotning serpotona, sertahlika, seraldov, serroya voqealari va bu dog'li voqealarni xarakterga solgan, ularni harakatga keltirgan insonlar haqida boradi. Roman kitob bilan yozilgan bo'lib, o'quvchi ham tabiiy ravishda qahramonlarning taqdir dunyosiga kirib boradi. Bonuning tabiiy samimiyati, oriyati o'quvchini o'ziga rom etadi va harakatdagi kurashchilik namunasi bo'lib tuyuladi. Asar qahramoni omon qolish va yengib o'tish imkonsiz bo'lib ko'ringan holatlarda matonat ko'rsatadi. Bu asar kitobxonni o'z hayotiy tarixiga misol sahro quchog'i kabi olib kirib ketadi. Hozir men sizlarga Bonuning muallifga yo'llagan xatlaridan birini o'qib bersam. Kecha Telegramda kun hikmatlarini o'qib tursam, boshqalarning qalblaridagi g'am tashvishlarini bilganingda edi. Qalbingdagi halovat uchun Allohga hamd usanolar aytar eding degan satrlarga ko'zim tushib qoldi. Biz odamlar shunaqamiz. Birovlarni xudbin deymiz-u, o'z manfaatlarimiz uchun boshqalarni qurbon qilayotganimizni o'ylab ham ko'rmaymiz. O'zimni shunday his qilyapman. Chunki mening tinglovchimni ham yuraklaridagi og'riqli nuqtalar menikidan ko'p bo'lsa ko'pki, kam emasdir. Bekor qildimmi deyman. Sizni bezovta qilib. Malolim kelmayaptimi? Rostini aytsam, dadamni sog'indim. Juda ham. Ushbu asar o'tkir sujetli voqeliklarga bo'y bo'lib o'qib chiqishingizni tavsiya etaman.